Dikkat dikkat e'lon. Assalomu alaykum. Asamarket magazinimizning hamda ijtimoiy tarmoq YouTube, Telegram, Instagram kanallarimizning muxlislari. Xabaringiz bor. Asamarket tarafidan o'ylab topilgan xalqimizni, hamyurtlarimizni, muxlislarimizni xursand qilish yo'lida rag'batlantirish aksiyasi tashkillashtirgandi. Shu aksiyamiz Asamarket tarafidan 21 mart 2022 yil kuni bo'lish kerak edi. Shu ayrim sabablarga ko'ra bo'lmadi. Shuning uchun Asamarket jamoasi nomidan shu noqulayliklar uchun hammangizdan uzr so'raymiz. 21 mart 2022 yil bo'lish kerak bo'lgan rag'batlantirish aksiyamiz 31 mart 2022 yil kuni bo'ladigan bo'ldi. Kim agarda xohlovchilar bo'lsa, bizning Asamarket magazinimizga kelib, soat 20:00 larda o'yinimiz bo'ladi. Shunda ishtirok qilishlari mumkin. Rag'batlantirish aksiyamiz bizani ijtimoiy tarmoqlar orqali üzerimiz bilasizlar. YouTube kanalda, Telegram, Instagram kanallarımızda kanallarımız var. Şu kanallarda promo efir, yani canlı efir orqali uzatamiz. Kim eğer de boş vaxtı olsa bemalol ko'rishlari mümkün. Yine bir bor şu fırsatdan faydalanıp halkımızga, muxlislarimizga Asamarket magazinimizni hem de İctimai tarmoq, YouTube, Telegram, Instagram kanallarda bizni qo'llab-quvvatlayotgan barcha mo'min musulmonlarga kattakon rahmat aytamiz. Hammangiz sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Sizlarga, xalqimizga Asamarket sifatli, arzon mahsulotlarni yetkazib berishga harakat qilamiz. Yana bir bor hammangizdan Alloh taolo rozi bo'lsin. Yaxshi kunlarda ko'rishaylik. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.